Kaçan biz emlashni boshlaymiz va birinchi galda kimlar emlanadi? Hozir bizdagi rejalarimizga muvofiq fevral oyini oxiri, mart oyini boshlarida O'zbekistonga vaksina kelishi kutilyapti. Unga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligining alohida buyrug'i chiqarilgan va biz aholini emlash nuqtai nazaridan toifalarga bo'lib chiqqanmiz. Birinchi yuqish xavfi o'ta yuqori bo'lgan aholi qatlami. Bular 65 yoshdan yuqori bo'lganlar. Hatto bu yosh toifasiga mansub aholini ham biz 3-taga 85 yoshdan yuqori, 75 yoshdan 84 yoshgacha, 65 yoshdan 74 yoshgacha toifalarga bo'lganmiz. Keyingi xavf osti guruhi bu tibbiyot xodimlari. Undan keyingi xavf osti guruhi surunkali u yoki bu kasalligi mavjud va dispanser hisobida turadigan shaxslar. Bundan tashqari aytaylik, xavf yuqori bo'lgan aholi qatlamiga qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qilish tizimi, jurnalistlar, blogerlar, ommaviy axborot vositalari xodimlari, maktabgacha ta'lim tashkilotlari, xalq ta'limi tizimi muassasalari, xorijiy davlatlarda o'qiyotgan bizlarning talabalarimiz va mehnat migrantlari. Demak, emlash tadbirlari boshlangan paytda olib kelingan vaksinalar miqdoridan kelib chiqqan holda xavf ostidagi guruhiga mansub aholi qatlami aynan mana shu ketma-ketlikda qamrab olinishi ko'zda tutilgan.